Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Chili qalampirining foydali xususiyatlari. Chili qalampiri tarkibidagi kapsaitsin moddasi organizmda sog'liq hamda qomatga ijobiy ta'sir ko'rsatadigan o'zgarishlarni ishga tushiradi. Aniqlanishicha, chili qalampirining nafaqat pazandalik, balki tibbiyotda ham samarasi bor ekan. Olimlar olib borgan tadqiqotlar xulosasiga ko'ra, chili qalampiri vazn kamayishiga va insulin miqdorini me'yorda ushlab turishga xizmat qiladi. Chili qalampiri odam organizmida yog'larning faol metabolizmini ishga tushiradi, energiya hamda issiqlik almashinuvini faollashtiradi. Bunday natijaga chili qalampiri o'tkir ta'm beruvchi kapsaitsin moddasi tufayli erishadi. Kapsaitsin shuningdek miyada og'riq signallarini bloklovchi hamda organizmdagi yallig'lanish jarayonini faolligini kamaytiruvchi retseptorlarni ishga tushiradi. Chili qalampirining insulin miqdorini me'yorda ushlab turishi semizlik, diabet va yurak-qon tomir kasalliklarini davolashda xizmat qiladi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.